27,5 dan qilyapti, ko'taradi. 27,5 dan qilyapti ichida. Simmental, Greyford aralash hammasini bir joyda. Telefon nomerlarini so'rab. Распродаж qancha olib ketdi? Qaytdi orqaga 2026 yanvar oyi. Yo'g'i? Qaysi biri? 87 76 dan. Ustida nimaga chiqding bugun bozorga? Bozorga nimaga chiqding? Qo'chqor sotishga. Qani qo'chqorlar? 1000 dollar. Qani, 1000 dollar. Mana bu egiz yil bor. Egiz tug'adigan ha bu? Qancha bo'lyapti? Egiz tug'adigan. 12 yil. Ukam bos. Ukam bosadi lekin bilaman lekin. Oladi. Assalomu alaykum. Bugun biz Toshkent viloyati Bekobod tumani Navoiy mol bozorimiz. Bugun hafta kuniga yakshanba. Yo'llar probka dahshat. Men kelyapmiz sovuqda. Kanalga obuna bo'lib qo'yishdan chiqmasin. Eng zo'r videolar xudo xohlasa Chorvadan Baraka kanalida bo'ladi. Yo'llar probkada sekin mana mashina uzoq qo'yib kelyapmiz mana. Greenfordlar. Greenford nechta aka? 6 ta. 6 ta Greenford. Ha. Parroda Navoiyga qiziqadiganlarga begona Greenfordlar kelibdi. Qaysi? Ya, Simmental mana u. Bular Greenford. Bitta mono semental, bitta o'rtadagi semental, qolgani Greenford ekan mana. 35 million qildim ekan hammasini? 27,5 dan qilyapti, ko'taradi. 27,5 dan qilyapti ichida. Semental, Greenford aralash hammasini bir joyda. Telefon nomerlarini so'rasam bermaymiz dedi, yo'q dedi. O'zimda ham videoga olmadi, bak molni oldi. Mana mollarni videoga olyapmiz. Bu Greenfordda? Bu yoqda adanasida? Bu qancha qildi bozor bu yoqda aka? 27,5 savdosi. 27,5 savdosi bo'libdi mana Greenfordimiz. Malolar ham shularga yaqin mollar-da. Akajonim qandaysiz? Charchamayapsizmi? Xonadonlar tinchmi? Mana shu Greenfordni avlodidan. Avlod, ha? Palmador parada deb. Man o'zim aytdim suyagi yo'q o'zi mana. Bilinib turibdi o'zi. Qancha qildi aka uchovini bozor? 17 15 bilan 700, 15 bilan 300 qildi. 17, 15 million, 15 300. Keltir. Katta qo'shib. Chorvadan baraka deb yozing aka, hozir chiqasiz. Ha. Farhod akasimi? Ha, Novvoz orqalarida. Keyin mana savdosini qilaylik. Jizzax, Sirdaryo, Bekobod. Yana bola sigirga o'tdik. Xudo xohlasa sigirlarni ko'ramiz. Mana sigirlarimiz. Odam ko'p bozor akalar. Sigirga o'tdik. Sigirni bosamiz narxlarini hozir. Aka nechinchi bolasi aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uchinchi bolasi ekan. Ikkinchi bolasi ekan. Suti nechta aka? 4 ta suti bor. 4 ta suti bor ekan. So'rayapsiz aka buni? 4 ta suti bor ekan. Ertalab 2 litr, kechqurun 2 litr sut beradi. O'zimizda jaydari местный sigir. O'zlari 23 million so'm berib turibdi ekan. Aka bozor qancha qildi? 22. Bozor 22, 1 million farq qilibdi hozir. So'raganimizda. 20 dan o'tavermaysiz. Aka buni necha pul so'rayapsizlar? Buni Nechinchi bolasi aka bu? To'rtinchi bolasi ekan. To'rtinchi bolasi mana sigirimiz. Yo'q shekilli. Sigir. O'g'il sigir shoxini qaranglar. Aka suti nechta suti? Suti. 10 ta suti bor ekan shoxdor sigirda. Savdo bo'lyapti. Qanchaga savdo bo'lyapti aka? 16 million 19 qildi deydi u bekorga. Aha. 16 deyapman, top toza deyapman. 16. 16. Bolasi novvoscha. Bobur aka. 16,5, 16,5 16 mi? 16. 16 ekan. Bobur aka. To'rtinchi bolasi mana sigirimiz. Bolachasi. Nima novvoschami? Novvoscha ekan bolachasi. Bolachasi onasi mana. Nechta suti bor aka? Ikkinchisiga. Suti nechta suti? 2 bo'pti. Ikkinchi bolasiga suti bilmaymiz. Qancha qildi bozor? 22,5. 22,5 million. 22 million 500 ming so'm. Qachon charchamadingiz? Yo'q aka, sekin, o'zi yaxshi. Aka tana necha yashar aka tana? Tanami? Ha. 4 yashar. 4 yashar. Bo'g'oz 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz. Nechinchi qoringa? Ikkinchisiga. Ikkinchi qoringa 7 oylik bo'g'oz tanamiz, xudo xohlasa. Suti nechta edi birinchi qorinda? Ha? Suti. Xudo bilan. Bor edi 4ta. 4ta bor edi. Qancha qildi bozor? 12,5 qilyapti. 12,5 million so'm qildi bozor. Echkilarga qiziqadiganlar uchun echki. Bu taka bu. Taka? Ayyo, qancha? 1,5 million takacha. Bunisichi? 1 million so'm. Echki qiziqadigan echki. Bu qancha qildi aka bozor? 1 million so'm. Bu irg'achimi, erkakmi? Erkak. Qo'ylarga keldi, qo'ylar. Oho, so'l qo'ychilar qara bular. Juda kichkina bular. Nechta? 5ta ekan, a? Ular butun manasi? Necha oylik bular? Necha oylik bular? 5-6 oy. 5-6 oylik. Qancha qildi bozor? 3 milliondan bir joydan. 3 milliondan bir joydan. 3 million so'mdan bir joydan. Akalar, bugun ular ham mana xavoslar, a? 59. 59. Olaver bularni. Hech narsa qilmaydi. Nima? Kanalimda oti chorvadan baraka uka. 59 ga bir haftada 3 marta boraman. 59ga boraversa qo'y bor. Qo'y bor, o'zim boraman. Telefon nomeri ayting. 95lik. 95lik 661 661 81 80. 81 80 telefon raqamiga aloqa chiqib olsa, shunaqa zo'r, zo'r sifatli, kichkina hamyon bor. Qo'chqorchalar pul yengil topib beradi. Bundan yengili ham bor. Bor, uyda ko'p. Juda ko'p. 10 ta 20 ta olishsa. 10 ta 20 ta bo'lsa, buni topib beradigan bemalol. Faqat naqdga, qarzga yo'q. Ha, naqdga. Qo'chqorchalar hammasi. Qo'chqora? Soni? Soni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Soni nechta? Soni 8 ta. Soni 8 ta. Qo'chqorlar. Quloq qashqasi ham bor ekan, qulog'i bu taraf, qulog'i bu taraf, hammasi bor ekan. Hozir qarab turaman qilaman. Aka, kimni videoga oldingiz, aka? Kimni videoga olay? Ha, bo'ldi. Yomon ko'raman, orqamdan videoga ol degan. Qancha qil aka bular? 3 million 650 ming. Qo'chqorlar. Necha yashar aka bular? Yoshga o'tgan. 1 yoshdan o'tgan, a? Aka, menga telefon nomer tashlab qo'ying. Menga telefon qo'ysa odam jo'nab ekan. Menga tashlab qo'ying. Qo'chqorlar mana katta katta. Qayerdiki bu? Samarqandniki emasmi? Yana Samarqand. Yana Samarqand qo'chqorlar. He, ukajon, qarasan, bordim, ona dala teshik. Nima qo'y topolmaysan ekan bugun? Qo'y nima qildim? Kerak edi. Telefon qildim bugun sizga. Ko'tarmaysiz. Soni nechta? 7 dona qoldi. 7 ta qolibdi ekan. Katta katta qo'chqorlar bor. 7 ta qolibdi qo'chqorlar. Qancha qildi aka bular? 5,5. 5,5? 5 million 500, 5 million 600, 4 ta qolibdi ekan. Ham chiqdi desa bo'yniga olmaydi. Qo'chqorlar, he, Ilhom aka qo'chqorlarga keldik mana. Nechta qoldi aka? 10 tagina qolibdi. Qanchadan boshlanadi bu yoq kattasi? 5tasi. 5tasini 4 300 dan qildi. 3ta bu yoqda, ikkitasi bu yoqda ekan. Ha, bo'ldi 5tasi mana 4,5 bo'ldi 5tasi. Jo'raga qaysi bo'ldi? Mana ular bo'ldi. 3ta bu yoqdan, Aha. 2ta bunadan mana 4,5 milliondan tushdi. Ikkita buni ikkovlasi, Mana ikkalasi. 3ta bu yoqdan, 4,5dan. 4,5dan bo'ldi. Toshkent viloyati Bekobod tumani Navoiy mol bozori qo'chqorlar ana 4,5dan savdo bo'ldi. Jo'ra aka olib berdi. O'zi olib berdingizmi har doimgidek? Ha, shunday. Har doim olib berdi. Ukalar brashkalar kelgan Zafarga ketdi. Chorvadan baraka aka. Xonadonlar tekshmaydi. Yaxshi. Boqqani bilan. Boqishga olgan, ha? Ha. 80dan ham olyapsiz-ku, pis ketdi, ko'rib turibman. Ortiq aka nima bo'lyapti? Ortiq aka nima bo'lyapti? Buyog'i rasperadash. Raspradash qancha bo'lib ketdi? Qaytdi orqaga. 2026 yanvar oyi. Yo'g'i? Qaysi biri? 80 edi, 76 dan bo'lyapti azman. Taroziga. Taroziga 76 dan. Islom aka yomon qiladi lekin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 2025 yil 80 edi. 80 edi, ha? 82 edi. Aha. 6 oy oldi. Bularni 5,5 oy oldin olgan edik boqishga. Ular gazelchi boqqan. Aha. Bug'doy Gazelchi bergan. mana bug'doy bergan. Bug'doy bergan. Aha. Endi Qo'ylar mana. 76 bo'lyapti. 76 dan taroziga qo'yib beryapti ekan. 76 ga. Qo'chqorlar. Ertaga boramiz a Zominga? Xudo xohlasa. Zominga boramiz. Zominni 80 bo'ladi. Yana 80 olamiz. Zominda 80. 76 dan taroziga qo'yib beryapti ekan. 76 ming so'mdan. Soni 5 ta qo'chqor. Foiz bermaydi. 76 dan taroziga qo'yib qo'chqorlarimiz bor. Savol javob to'lig'icha qo'yamiz. Oting. Ustida nimaga chiqding bugun bozorga? Ha? Bozorga nimaga chiqding? Qo'chqor sotishga. Qani qo'chqorlaring? Mana. Qani, qani. Ko'rsat axir qo'chqorni. Ustidan bugun qo'chqorga chiqdi sotgan. Nechta olib chiqding? Ikkita. Ikkita. Necha yashar? Necha yashar? Nima, dadangga qaraysan? Ikkita bor. Qo'zi qo'chqorlar, soni ikkita ekan. Qancha qildi bozor? 6. 6 milliondan 12 million. 6 million 12 million qildi. Ikkita qo'chqorcha. Ey voy. Ey voy. 6 milliondan 12 million so'm. Ikkita qo'chqorcha. Sherozdaga? Nechta qo'y? 19 ta. Sotiladimi o'zi? Sotildi aka. Salom. Aka, assalomu alaykum. Ha, bo'lyapti. 19 ta qo'y. Qancha qildi bozor? Bozor har xil qilyapti aka. Boshidan kelaylik. Boshidan kelaylik. Kattalasi ham kattasi. 7 milliongacha. Buni 5,5 aytilyapti. 5,5, 5 dan. 5,5, 5,5, bu ham haydab ketadi. 5 million 200, 4,5, 4 million 200 mi? 4 millionga ham bor ekan mana. Qo'ylar. Qo'chqorlar. Bu ham qo'chqor mana. Hozir narxini ko'ramiz. Ikkita qo'chqor. Mana qo'chqorlar bu yoq orqadan boshlaymiz mana. Ha, bosavering. Orqada mana. Yetti qo'chqorlar mana. Soni 3 3 3 3 10 ta. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Xonadonlar Xudoga qanday? Qanday ijod qilyapti? Bo'lyapti. Qo'chqorlar. Qancha qilarga bular? Ularni 37, 3 million 700, 3 million 600 dan qo'chqorlar. Arzon narxda sotaveramiz. 3 million 700, 3 million 600 qildi. Aka, charchamaysiz? Qanday tinch? Kalachalar mana so'rashamiz aka. Qanday bo'lyapti? Kalachalar. Shoxlilari bor ekan mana. Haqiqiy qo'chqorda ular. Yo'q, Ilhom aka. Bu yoqqa qarang, shu odamni bitta reklama qilgan. Ilhom aka chiqarganmi? Katta qo'chqorga qiziqadiganlar. Qo'chqorlar kimdan ekan? Abdullamek sizdan katta qo'chqorlar. Qo'chqor olib turibman hali. Qaysi biri? Qanchadan mayda tavoq? 5,5 kam. 5 o kattalar, joying kattalar. 8 ta kami bor kattalar. 5,5 dan boshlangan qo'ylar aytishdi. 5200 dan qilgan shekon. 5200 dan qilgan. Ketdi bu yoq qo'chqor. Soni nechta? 10 tami? 15 ta. 15 ta ekan mana qo'ylar. 15 ta ekan qo'chqor. Qochiga yo'q, videoga olmaysiz, o'zi kelib olasiz hozir. Qo'ylar. Katta 8 million a? Katta 8 million ekan. 7,5 dan qildi. 4 ta. Ha, kattalar 7,5 naqd degan ekan. O'zi 8 million so'm 7,5 naqd kattalar. Kallalar. 5 ta ekan. Ortiqlar taniysiz-da, men endi ortiq tanigan odam baribir. Qo'chqorlar. Sariq hammasi. Alashanga o'xshagan qo'chqorlar. Alasha emas, alashanga o'xshagan qo'chqorlar bor. Alashanni zoti? Alashanmi, alashan zotimi? Arashanni bir turi ekan. Kommentariyada sразу yozadi, bu arashan emas deb haligi arashan boqadiganlar. Arashanga o'xshagan qo'ylar. Rangi shunaqa, arashan emas lekin. O'zimizniki emas, Messi emas? Qirg'izistonda qo'chqorlar. Son nechta aka bulardi? 16 dona qolibdi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 16 dona qolibdi. Nechta olib keldingiz? 20 ta olib kelgan, 16 dona qolibdi. Necha pul qildi aka bozor? Eng 5,5 ketyapti. 5,5, 6. 5,5 6 million so'm ketadi. U Begotda aka bu manzil. Nomeringizni qo'yib yuboraylik YouTube'ga. Nomeringizni qo'yib yuboraylik YouTube'ga. Balkim internetda sotib olasiz. Qo'chqorlar soni. Ha? Qaysi bir, buyoqmi? Aka, nomeringizni berib yuboring, YouTube'ga qo'yib yuboramiz. Nomer YouTube'ga qo'yib yuboramiz, qo'yamiz. 94lik. 822 87 88 raqamga aloqa qilib ko'rasiz. Bekoboddaman. Toshkent viloyati Bekobod shahar tuman. Bekobod tumanida olib ketasan. Manzil Bekobod tumani, Bekobod shahrida, Bekobod tumanida. Yana bormi tagi? Yana bor ekan, sifatli zo'r qo'chqorlar kerak bo'lsa, boqishga olib ketaverasiz. Har qaysi sog'liqlar, sog'liqqa qiziqadiganlar. Nechinchi qoringa boqasiz aka bular? Uchinchi, eng kattasi. Eng kattasi uchinchi qoringa boq, eng maydasichi. $1000 dan so'rayapman, kam bor. $1000. $1000. Mana bu egiz yil bor. Egiz tug'adigan ha bu? Bitta o'sha egiz. Bitta egiz tug'adigan ekan. Yana bormi son aka? Soni ko'p. Soni ko'p ekan. Telefon nomerlarini olib qolamiz, xudo xolasa. Qiziqadiganlar, bu zot qanaqa bo'ladi aka? Arashan. Arashan chachishgan, arashan emas, akalar, arashan chachish. So'g'li qo'ylar. Dumbalar qaranglar, dumba sog'ilgan qo'ylar. Akalar, uni qara. Nomer qo'yib qo'ying, nomer. Nomerlarni qoldiramiz. 99. Kerak bo'lsa yana bor ekan shunaqa so'g'li qo'ylar. 910. 999 degan, 910 73 53. 73 53. Dilshod aka, sizlar Dilshod aka ekan. $1000. $1000 kam bor. Доставка? Bor. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'ylab доставка. Manzil Toshkent viloyati Bekobod Tuman. tumanida. Qayerda Bekobod? Zafarda. Zafarda ekan manzil. O'zim xosxonada shuni so'rayapman. Mana Bekobodda ham bor ekan $1000 ga qo'ylar. Faqat Qashqadaryo, Surxondaryo vodiyda emas, o'zimizda Toshkent viloyati Bekobodda ham bor ekan. Доставка lar bor. So'g'liqlar, so'g'liqlar. $1000. Uzr, so'g'liqlar. $1000. Bu dumbasini ko'rib odam qo'chqor deb o'ylayapti. So'g'liq, so'g'liq. So'g'liq. Egiz yil o'sha bittasi. Mana shu egiz tug'adigan ekan. Bugun Akmal aka ham kelibdi bozorga, mana tegirmonchi. Ikkinchi sovxozdan kim kerak bo'lsa, ikki sovxozga borsa tegirmonga. Mana shu bolani olib qo'ying. Ming qo'ylini. Oy, oy. Buni qo'yda olayotgan yaxshi. Xudoga solib qo'ydi. 8 milliondan bermayapti. 8 million so'mdan bermayaptilar ekan. 8,5. 8,5 ga ham berilmadi. 8,5 ga ham berilmadi. 10dan bo'lsa beradi. Televizorga chiqamiz. To'qlimi hammasi? To'qlilar 4ta. 4ta. Qancha bo'lyapti? 12 million 200. 12 million. Ukam bos. Ukam bosadi lekin bilaman lekin. Oladi hozir. Mana yosh savdogarlardan. Yosh savdogarlardan. Kelajagi bor братишка. Yuradi, yuradi, ukam bos. So'g'lilar. Bir bir aka 12 million 200 oldi bor. 12 million 200 oldi dallollardan mana. Yosh dallollardan. Yaxshi pul. Tirikchilik uchun mana ukam bosyapti hozir. 12 million 200. Ho'kizlar aka. 150 ustiga mayli 12 million 600 oling. 12 million 600 oldi. 3 million 150 dan bo'lyapti. 3 million 150. To'g'ri qo'y, lekin bori 3 million 150. Нормальный to'g'ri. To'rtta chorvadan baraka. Biz 12 million 150 dan. Kulib xursand bo'l. Nima deyapsan? Maqsad nima? Bor deb. Ha, aytdim bularga. 600 mi? Yo'q. 12 million 600 ga ham bermaysanmi? 12 million 600 yo'q. Ya pishirdingiz ya, men qarang 12 million 600. Oy, 12 million 600. Yo'q, narsa borda, cheki bor. Cheki bor 30 million. Mana shu yerda sotasiz, bori. Просто toshni ichida sotib. Yana bola. Yana bolalar. Bolalari. Aka, men qo'y olgan kelganmi, odam olgan kelganmi? Yana bola. Aka, bolalar qo'chqarmi? Irg'achi bolalar. Bola irg'achi? Irg'achi. Bola irg'achi ekan. Nechinchi bolalari? Buni birinchi bolasi, buni ikkinchi bolasi. Birinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Qancha qildi bozor? 100 ga 10 qildi. 100 kam 10 million so'm. 9 million 909 so'm. 10 yarimga berasiz. 10 yarimga beraverasiz. Beraverasiz. 10 yarimga beraverasiz ekan. Bolalar qo'chqor ekansiz? Yo'q, irg'achi. Bola irg'achi ekansiz. Qanday zo'r ekan lekin. Birinchi qorin bu, buni ikkinchi qorin. Ko'cha zo'r ekan. Yana bolaga qiziqadiganlar mana yana bola chiqdi, yana bitta. Ko'ring. Bolasi nechinchi? Bolasi Uchinchi bolasi. Bolasi uchinchi ekan. Ena bola qancha bersa? Bozor 5 qilyapti. Bozor 5 million deyapti, o'zlarining 6 so'rayapti. Bozor 5 million Hamma deb, qo'ylarni ham ko'rsatdi. o'zlari 6 million deyapti. Mana bunda ham bor ekan qo'ylar. So'g'ilg'a hammasi. So'g'ilib qo'ylar. Mana. Son nechta? 13 ta ekan soni. Qozog'istondan o'tgan ekan aytishlari bo'yicha. Yana bilmadim. Assalomu alaykum. Kechki bo'g'oz. Xudo xohlasa aprelga tug'sa kerak endi. Kechki bo'g'oz, ha? Martga tug'adi. Martga tug'adigan kechki bo'g'oz qo'ylar. Qancha qildi bozor? 4,5 million so'mdan qildi ana qiziqadiganlarga. Azizbek aka yuritmaydi menga. Men sherga bo'lib kelishni o'rniga aytib yurdim. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka? Dehqonchilik. Bolasi? Bolasi qiz bolalar. Ikkalasi bir boshqa bolalar. 6 millionga beradi. 6 millionga beraman deb aytyapti. Bolasi. Nechinchi bolasi aka? 4-chi. 4-chi bolasi ekan. Bunisi-chi? Bor, 4-chi bolasi. Bozor qancha qildi aka? 6,5 millionga 5,5 million. 6,5 ga 5,5 million. Bolalar qancha ekan? Yana bolaga qiziqadigan. Aka, bolalar qo'chqormi? Qo'chqor bolalar qo'chqor. Bolalar qo'chqor ekan. Bu yetim. Ha, yetim qo'y, qancha u? 14 qildi. 14 ga bermadi. Yo'q, endi kelsa beraman. Endi kelsa berasiz. Buni bolasi ikkalasi ham Sotildi. sotildimi? Sariq. 7 million 800 sotildi. 7 million 800 ga. Bunisi 7 qilyapti. Endi 7 million qilyapti ekan. Bu 2 tuqqan, bu 3 tuqqan. 7 tuqqan, 3 tuqqan. To'g'ri qo'ylar mana. Ana bloger. Kamoliddin. Kamoliddin barcha sog'lig'imiz. Bolasi bozor 5 million so'm qildi.